Okalar, endi скидка lar burchagimizda ko'rib turganingdek, qo'y mashinkalarni ham ko'rsanglar bo'ladi. Sifati a'lo darajada bo'ladi, 6 oy kafolat beramiz. Qo'y mashinkamizni набор ida o'zini qo'shimcha mana shunaqa tishlarigacha ham chiqadi, okalar. Bundan tashqari o'zini moyi hamda ключ lari bo'ladi. Щётка si hamda ko'miri ham bo'ladi, okalar. Kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol do'konlarimiz kelaverasizlar. Bu yoq tarafimizda ko'ryapsizlar, X-Cordni mahsuloti, mana bunaqa variantdan ham bor. Bunda ham komplektda xuddi shunaqa bo'ladi. Bundan tashqari скидка mizda ko'rib turibsizlar, Afix brendidan, X-Cord brendidan шуруповёрт imiz, drellarimiz, гайка шуруповёрт larimiz hamda Tactics brendidan mana shunaqa chemodanlarimiz bor. Bundan tashqari ko'rib turganingizdek, X-Cord brendidan hamda Afix brendidan qo'y mashinkalarimizni turlari juda ham ko'p, har xil turdagi mashinkalar bor, okalar. Hattoki mana bu yerda ham mana bunaqa variantlardan ham bor, okalar. Katta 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 joylarga, katta оборот liga mana shunaqa variantlari ham bor, okalar. X-Cord brendidan bunga ham 6 oy kafolat beramiz. Kerak bo'ladigan bo'lsa, kommentariyga shundoq plyus belgisini qoldirsanglar, biz sizlarga narxini tashlab beramiz yoki do'konlarimizga kelsanglar, barchasini ko'rib, tanlab xarid qilsanglar bo'ladi, okalar.